Salom obunachilar, men sizlar bilan yana men. Hozir biz Minecraft uchun top 5 ta modlarni sizlarga ko'rsatib beraman. 5 ta 10 ta modlarim bor. Xullas, modlarim juda ham ko'p. Nima desak bo'ladi? Shu mavzuga kelsak, modlarim juda ham ko'p. Hozir shu modlarni men ishlataman. Hozir qarab turinglar. Serverda ham xohlasam o'ynashim mumkin. Animatsiya qiladigan o'yinlarim ham bor. Bunday o'yinga animatsiyalar qo'shadi-yu, qo'llarni qimillatadi. Keyin suvdagi chelakdagi anaqa baliq-maliqlar, delfinga o'xshagan ham bor, pushti. Ashun qo'lingizga olsangiz, unda tepadan tushsa, qo'llarini ko'tarib, kallasini ko'taradi, ashaqa modam bor menda. Hozir tez kirib Minecraftni ko'rsataman. Juda ham tez kirmaydi-da, bu sekin kiradi. O'zi Minecraft dunyodagi eng zo'r o'yin. Minecraftdan boshqa o'yinni yaxshi ko'raman. Shuning uchun Minecraft haqida ko'proq videolar olaman. Qatib qoldi, nima qilamiz? Bunday qilsam ishlab ketdi. Birdaniga ishladi. Minecraft Edition qilamiz. Hozir o'zimni asl yuzimga qaytishim kerak. Xo'sh. Hozir soat adashmasam 23:54 bo'ldi. Hozir hech kim jonli efirga kirmasmikin? Yo jonli efirga kirarmikin? Bilmadim obunachilar. Jonli efirga kirsalaring kiringlar, men bilmayman. Xohlasalaring kiringlar. Internetni o'chiramiz, endi kirsa bo'larmikin? Deb bosaylik-chi bunga. Bosdim. Aha, o'xshadi. Endi o'zim asl odamimga qaytaman. Internetda yoqamiz endi. Serverda o'ynaymanmi? Server juda ham zo'r o'yin. Hozir aka serverni ochibdi allaqachon. Jonli efir qilyapti ekan. Xo'sh. Akam server ishlayapti, Mashaka bilan o'ynardim. Ishlarmikin? Hozir kirib ko'raychi. Ishlashi ham mumkin. Ishlamadi. Xo'sh. Just press. Bye.